Bu sorayım. Endi keyingisi kislotalar sınıfı. Kislota. Kislotalar umumiy formulası tarkibida metalga almashina oladigan vodorod, ya'ni harakatchan vodorod va kislota qoldig'idan tashkil topgan murakkab moddalar kislotalar deb ataladi. Albatta mana bu vodorod metallarga almashina olishi kerak, ya'ni chiqib keta olishi kerak. Qancha oson chiqsa, shuncha kuchli kislota bo'ladi. Kislota degani, kislota kuydiruvchi degani, asos degani, ya'ni asoslari suv deyilgan ishqor, ishqor degani o'yuvchi degani. Topdim? Nabi? Ha, nordon. Nordon ham bo'lsa kerak, bilmayman. Yana lekin kuydiruvchi ham deyiladi. Xo'p, endi kislotalarni bir nimasiga ajratib olaylik. Birinchisi, kislotalar bo'linardi. Hozir men signal pibog'ini tushuntirishim kerak. Mana bu narsani ham bo'linishini ham ko'rib olaylik. Birinchisi, kislorodiga ko'ra, ha? Ikkinchisi, kuchiga ko'ra, uchinchisi negiziga ko'ra. Bilamiz-a buni? Xo'p, kislorodiga ko'ra nechaga bo'linadi? 2 ga. Kislorod li va kislorod siz kislotalar kuchiga ko'ra kuch lisi bor, kuch sizi bor. Negiziga ko'ra bir negizli, iki negizli, bir negizli, iki negizli, borana uyog'ini ko'p negizli. Yoki bir negizli uyog'ini ko'p negizli deb qo'ysak ham bo'ladi. Bu vodorodlar soni bilan o'lchanadi, almashina oladigan vodorodlar soni bilan. Kuchli kuchsizlari esa kuchli kuchsizlari o'sha chiqib keta oladigan vodorodlar sonini qanchaligi bilan, ya'ni ko'proq dissotsiyalanish darajasi bilan, ya'ni ham aniqroq aytadigan bo'lsak, dissotsiyalanish darajasi kuchli bo'lsa, katta bo'lsa, ya'ni u kuchli kislota, past bo'lsa kuchsiz kislota. Ko'proq kuchli kislotalarda kislorod atomlar soni vodorod atomlar sonidan farqi 2 yoki 2 dan katta bo'lsa, bular kuchli kislotalar bo'ladi. Bunga 11 ta kislota misol bo'ladi. Sulfat, nitrat, xromat, dixromat, manganat, permanganat, xlorat, perxlorat, xlorid, bromid, yodid. 11 ta kislotamiz bunga misol bo'ladi. Qolgan barcha kislotalarimiz kuchsiz hisoblanadi. Xo'p, endi biz mana bu soha kerak bizga, ya'ni kislorodli va kislorodsiz. Kislorodli kislotalarning formulasi, strukturasi qanaqa yoziladi-yu, kislorodsizlarniki qanaqa yoziladi? Birinchi kislorodsizlarni ko'rib olaylik. Kislorodsiz kislotalar, masalan kimlar? Masalan H xlor, H brom yoki H2S yoki H2 selen yoki va hokazo. Asosiy shular. Bularda kislorod bo'lmaydi tarkibida. Kislorod bo'lmagan kislotalarda vodorodni kislota qoldig'iga to'g'ridan-to'g'ri oddiy sigma bog'i bilan bog'lab qo'yaveramiz. Ya'ni H xlorda H chiziqcha xlor, bitta sigma bog' bo'lar ekan. H bromda H chiziqcha brom, bitta sigma bog' bo'lar ekan. Vodorod sulfidda ikkita vodorod bor, vodorod borligi uchun ikkita sigma bog' bilan bog'lanadi. Vodorod chiziqcha oltin gugurt, yana chiziqcha vodorod holatda yoziladi. Tushunarlimi? Vodorod sulfidda sigma bog' nechta bo'lar ekan? 2ta bo'lar ekan. Vodorod selenidda ham xuddi shunaqa. Vodorod chiziqcha selen, chiziqcha vodorod holatda yoziladi. Ya'ni selen, oltin gugurtlar sulfidda, selenidlarda ekvivalentli bo'lar ekan. Tushunarlimi? Endi kislorodli kislotalarimiz qanday bo'ladi desa, kislorodli kislotalarimiz masalan bularni bo'lamiz. HNO3 H2SO4 H3PO4 va eng muhimi, eng qiyinlardan biri pirofosfat H2PO2. Qaranglar, bularda bitta qoida bor. Bu qoidamiz mana shunday. Bu kitobda yo'q bo'lgan qoida. Kislorodli kislotalarda nechta vodorod atomi bo'lsa, shu vodorod atomini markaziy atomga, ya'ni markaziy atom nima desa, eng ko'p bog' hosil qilgan atom markaziy atom deyiladi. Markaziy atomga faqat kislorod ko'prigi orqali bog'laymiz. Mexanizm tushunarlimi? Nechta vodorod bo'lsa, markaziy atomga nima orqali bog'laymiz ekan? Kislorod ko'prigi orqali. Masalan, bunda bitta vodorod bor.
vodorod. Bitta ko'prik kerak, bitta kislorod ko'prigi. Markaziy atom azot. Azotga mana bunday shaklda kislorodni bog'lab qo'yaman. Tushunali? Bu uncha narsani tushunmagan bo'lsangiz, keyingisi tushunib olasizlar. Keyingisi sulfat kislota, kuchli kislota bu. Nechta vodorod bor? 2 ta. Demak, 2 ta vodorodni yozib olamiz. Markaziy atom oltin gugurtga 2 ta kislorod ko'prigi orqali bog'laymiz. İkita kislorod ko'prigi orqali bog'laymiz. Tushunali? Endi bizda 4 ta kislorod bormidi? 2 ta kislorod ishlatdik, nechta kislorod qoldi? Qolgan 2 ta kislorodni qo'shboq orqali mana bunday shaklda bog'lab qo'ysak bo'ladi. Tushunali? Keyingi holatda nechta vodorod bor? 3 ta. Demak, 3 ta vodorod yozib olamiz. Nechta ko'prik kerak? 3 ta ko'prik kerak. Yozamiz kislorod ko'priklarini. Tushunyapsizlar-a? Juda oson. Markaziy atom kim? Fosfor. Fosforga mana shuni bog'laymiz o'rtadan. Nechta kislorod bor edi? 4 ta. Nechtasini ishlatib bo'ldik? Nechta qoldi? Bitta qoldi. Ana shuni fosforga to'g'ridan-to'g'ri mana bunday shaklda bog'lab qo'yamiz. Tushunali-a? Keyingisi pirofosfat kislota, eng nozigi. Bunda markaziy atom nechta ekan? 2 ta ekan. Demak, 4 ta vodorodni 2 qismga ajratib olamiz. 2 tasini bitta markaziy atomga, yana 2 tasini ikkinchi markaziy atomga bog'laymiz. Ya'ni mana shu yerga yozib qo'yaman. 4 ta vodorodni 2 taga 2-2 qilib alohida yozib olyapman. Xo'p, bizda markaziy atom fosformidi? Fosforga vodorodlarni nima orqali bog'laymiz? Kislorod ko'prigi orqali bog'laymiz. Fosfor. Mana bunday fosfor. Endi nechta kislorod bor edi? 7 ta. Nechtasi ketdi? Nechta qoldi? 3 ta qoldi. Buyog'i oksidlarga o'xshaydi. 3 ta qolgan bo'lsa, har biriga bittadan beraman. Nechta qoldi? Bittadan to'liq tegardi-da. Qolgan bittani mana bunday holatda umumiy bog' ikkala molekulani ulab turadigan bitta ko'prik qilib qo'yamiz. Mana shu pirofosfat kislotasining umumiy strukturasi. Tushunali-a? Xo'p, endi organik moddalarda ham, organik kislotalarda ham strukturalari so'ralib qolinadi. Masalan, sirka kislotasiniki, CH3COOH. Buni strukturasi qanday bo'ladi desa, mana bunday shaklda bo'ladi. 3 ta vodorod doim bir valentli bo'lishi kerak. Uglerodga bog'lanadi, uglerod-uglerodga va bularda OH guruh bo'ladi. Mana bunday shaklda. Bitta kislorodni qo'shboq orqali molekulaga bog'lab qo'yamiz. Bu sirka kislotasi strukturasi. Sigma pi bog'ini so'rasa, yoki tuzini strukturasini yozish kerak bo'lsa, mana shundan foydalanamiz. Keyingisi chumoli kislotasi ham keladi. Xuddi shuni yana bir ko'rinishi. Mana bunday shaklda. Chumoli kislotasida uglerodga bog'lanadi vodorodimiz, qo'shboq bilan kislorod va OH albatta bo'ladi bularda. Mana bu OH ni birinchi bog'lab olsanglar, vodorodni bog'lab olsanglar, bitta kislorodni qo'shboq bilan bog'lab qo'yasizlar. Oson ekanmi? Sigma pi bog'ini topib o'ramiz-a. Bo'ladi. Endi keyingi sinfimiz eng murakkab sinf tuzlar sinfi qoldi. Tuzlarni mana shu oksid asos kislotalaridan kelib chiqib, ya'ni asosan asos bilan kislotalardan hosil qilamiz tuzlarni strukturasini. O'chirib qo'ying.